Что там, Sara? Ikkoving ham tez kelib, парковка ni oldiga o'tir kelib. Nima? Yutqizgan ovqatga to'ymas ekanda. Kurashga. Ha, kurashga to'ymas ekanda. Revansh hatto ko'p kutib qolishdi. Choyni ichirib yuborish vaqti keldi. Bugun 1,5 yil kutilgan revansh guvohi bo'lasizlar. Yo, undan tashqari bo'lsa, ko'p savollar o'z javobini topadi. Ya'ni, men o'tgan safar omadim kelib yutdimmi yoki Sara rostdan ham futbol o'ynashni bilmaydimi? Men просто fora berdim, men просто Ko'ramiz, davomini ustida ham Bugun mana bugun Ayvordi yoqadi. Achka like bosib qo'ylaring. Kim telefon olsa? Bu joyga qo'ymang, qo'ylaring o'rni, qo'yinglar, jigarlar. Komandaga nom qo'ymoqchimiz, lekin hech narsa kelmayapti kallaga. Hat-trick qo'ysak bo'ladi. Вот hat-trick. Uchtalik такой. Uchtalik такой. Hat-trick. Bugun Do'stlar, bugun men marrada emasman, men bugun o'yindaman. Ha, bizada bo'lgani bo'ldi, Sarvar yutqizilgani o'sha 100%. Men bunga nima bor, bunga? Ko'rasizlar. Nimani? Nimani ko'rasiz? Challenge xudo xohlasa bugun yoraverishga cooperation qilamiz. Bitta qizni yaxshi ko'rasan. Sen boksyor bo'lasan. Sara o'tgan safar ham плохо qildi, bu safar ham плохо qiladi. Bu 100%. Ey, bachkana bo'ldi, bachkana, ey, bachkana emas, bo'ldi. Uchta задания mi? Birinchisi Zonki Challenge. Hamma biladi. 3-0 dan boshlayveringlar shu yerda. Biz yetib olamiz. 5 ekan, Sara 5lardan boshlasanglar. Bitta gol, ikkita gol o'tsa. Voni, sizlarni bitta golingiz ikkitaga o'tadigan qilsa ham bo'lar ekan. Biz ko'p gapiramiz ham, qilamiz ham. Dance the night away. Ko'p qilaylik-da. Mana xudo xohlasa shu yana birinchi gol, birinchi ertalabdan birinchi gol xudo xohlasa. Top darvozaga yetib bormasdan shtangaga yetdi. Xohlasangiz, aziz muxlislar, buni gol deb hisoblashimiz mumkin. Xo'p, sizlar ворота tepishini gol deb hisoblaymiz. Mayli, mayli, qaranglar. Kelinglarga ворота tepishini maha koptoga tepishimiz gol. Yaxshi, Saraning hazillari bugun kirmoqda. Savol faqat qayerga kirmoqda? Hozir gol bo'lmaydi, qarab. Zarba. Mana jigarlar. Ben ketdim. Bizning jamoadan Ahmadjon, son boshlab beradilar. Billar qaradi lekin bor tagida. Bo'ladi. Bir qadam tepmoqchi edimi, fora berib. Chidamayapti. Hisobni tenglashtirish kaminaning o'ziga qoldi, azizlar. To'p oldida kamina, i kamtar. Ibochik. Men misol kelishidan oldin trofka qiladi hamma. Bular she'riyotlab kelganlar, qo'limda kitoblar o'qib. Ani 50 yil oldin mana shunaqa gaplashgan Alisher Navoiy bobolarimiz. 50 yil oldin qo'sh bo'lgan. Voy! Alisher Navoiy qachon tug'ilgan? Mana bilmaysan, ko'rdingmi? San kim? Oddiy operator, san hech qayerga bormagansan. Hatto tepib oldim. Bu mahalla komma o'g'li, bu gol urishga uchtaga o'tadi. Siz gol ursangiz o'yin tugaydi, yutqazdik. Точно? Bu sani maktabda tashlab ketgan qiz. 500 aka. 500 ko'rmaydi o'sha. Erga Bu sani maktabda tashlab ketgan qiz va u mana shunaqasiga turibdi. Sen uni tepishing kerak. O'zi kunda xafa qilib keladi qiz. Berar ekan. Sizlarni komandaning bolam. Men birinchi marta tepaman, u tepmaganman buni. Ana jigarlar, o'sha biz 1-0 ketyapmiz. Keyingi shart. Ikkinchi shart вообще zo'r. Misol 10 qaysi to'g'rimi? Siz chapa qaysiz? Siz 10 siz chapa o'yda 2ga 1 hujum. Men o'zi o'ynaman, просто rol o'ynayman. Men kechdim bunaqa og'ayni yo'q. Chapga olib tepib, o'ngga olib tepib. Men seni qochib. Sen o'ng yoqda, bu chap yoqda. Tushundingmi? Sari, sen qilmagin. Turibsan. Хитрый жопили qilmagin. Orqaga kirishga to'xtaydi. Hozir gol urmaydi. Hop, ketdim. Mahaka kunlik darslarim kelsa bo'ladi. Вратарь o'z joyida. Ha, Deb bersam yetib olasan. Ha, qara, вратарь ja yaqin kelish shart emas senga. Ha, tez oshirib bo'ldi. Aytdimki yetib olaman, oshirsang bo'ldi, boya urardik shunaqa. 1-1 bo'lgani hisobiga men kuchli o'yinchini chaqirdim. Endi bu bilan gol urmasak bilmadim. Ikki urib qo'ya qolaylik. Voy voy voy. Nafik! Aylanish kerak edi. Yo, Sara buni boshidan olish kerak. Men bu keyingi shartni men maha bilan qilaman. Qarang, aka oqibat ko'rasizmi? Do'stni do'st ekanligin oshirmasa bilarsan. Mani gapiradi o'zini ahvolini. Komandirada joyi yo'q, o'tib ketaman. Bersana bor. Bittani qilib qo'yaman, chap oyog'ni teng bo'ling. Hayvonda hali Hozircha bunaqa bo'lmaydi, hozir odatga soladi. Aka, mana kopta sizga tushdi. Ketdi. O'zingiz hal qiling, o'zingiz. Bor, e. Yo, charchab qoldim deb boya. Pora berdinglar-yu. O'zi bular pora berishyapti sizlarga. Atalab chap oyog'im. Nima? Urmadimmi? Ochib yubordik atalab. Intriga. Mana bu fora beradi. Intriga. Hayot senga fora beradi. Ursam bo'lardi. O'rtoqlar, sizlar ham musobaqalashib g'alaba qozonishni xohlasanglar, bu mavzu aynan sizlar uchun. Bu Amarkez xalqaro broker bo'lib, 17 yildan beri faoliyat yuritadi va bozor orqali nafaqat professionallarga, balki yangi boshlaganlarga ham daromad olib keladi. Ularda 500 dan ortiq vositalar bor. Aksiyalar, kriptovalyutalar, hattoki telefondan ham savdo qilish mumkin. Hozirda Amarkez 200 ming dollarlik yirik sovrinlar va o'yinlar bo'lib o'tmoqda. Ularning ichida Porsche Cayenne va Apple texnikalari ham bor. Ishtirok etish uchun hisobni atigi 500 dollardan to'ldirish, kuponni faollashtirish va bir nechta bitim qilish kifoya. Kupon qancha ko'p bo'lsa, yutish ehtimoli shuncha katta. Agar tradingni anchadan beri sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, hozir ayni vaqti. Amarkets barcha vositalarni taqdim etadi, hattoki xavfsiz boshlashni xohlasangiz, demo versiyasi ham bor. Promokod Saramava orqali siz boshlang'ich depozitingizni 2 barobarga oshirishingiz mumkin. Bu bonusni olish uchun ro'yxatdan o'tishda Saramava promokodini kiriting va menejerga bu haqda xabar bering. Havola tavsifida va ekranda QR kod bor, ro'yxatdan o'ting va Amarkets bilan birga daromad topishni boshlang. Balki Porsche ham sizga nasib qilar. Hozir bular ikkita urishdi, ikkinchi zadaniyada tugadi. Shu kuychi hozir. Endi uchinchi zadaniya uddugaga qo'yib hamma biladi. Ishlar tepamiz. Yaxshi. Yaxshi. 2 topdi. Qolganida prosta boshqa kompaniyalar reklamasi bor. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman, ha? O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi? Welcome ketsa sразу hammasi uchun rahmat chiqadimi deyman-da. Bir dars gap yo'q, вообще. Давай, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Rosa. Hali hammasi, ha, ikkita oyoq. Qaranglar, bu golni ko'rmasanglar bo'lmaydi lekin. Ey, men o'tgan safar duo qilib berdim. Mani qo'lim emas, bu yer ustozlarning qo'li. O'tir, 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 o'tir. Bu ham shogird. Ozgina duolar o'rgatib qo'ygan. Куда летим deydi-yu? Kanada, США. Butik Qozog'iston. Top desak. O'lyapman. So'rang, berib turish kerak, yo'q, qo'y, barmoq ichib qoladi. Voy billah. Shunaqa payt yonida bo'lish kerak, yonida. O'tiradi, yig'ishtiring, futbol o'ynaydi. Harakat. Gapir. Tarvuz bo'lib qolsang, tarvuz bo'lib qol. Badrning shakliga kirib olsang, Badrning shakliga kirib adaning. Duoibatga ishonmaydiganlar to'g'ri qilasizlar o'zi. Odamni sehrga boshlamayapti. To'g'ri, to'g'ri gap bo'ldi. Bo'ldi. Hozir bular o'ylashyapti, mana shular telefonni o'ylashyapti. Sekundimda yana qilaydi. Sari olg'a, biz senga ishonamiz. Keyingi challengelar deb qo'ysang, hakamlar motivatsiya qiladi. To'g'rimi? Ili yo'qotib yuborish kerak. Yo, yoqib yuborish kerak akani. Sari aka storga bormadingmi o'zi? Saudari. Gaplash. Saudari storga bormadingmi? Faqat narsa aytyapti. E, menga aytadi. San stol nimaligini aytaymi? Varataga bormadik-ku daring varataga. Ingliz gapirdi. Aka, zatda bordi, hozir sizni ko'ramiz. Nima qayerga bordi? Qiyshiqqa bo'yniga boradi, qiyshiqqa. To'xta, mana qara. Udaring varataga bormasin, zapti koptoga terim degandek bo'ldi. Shunaqa tepkim bermayapti boru, chunki gol urib qo'yaman dedi. Ikkita odam urolmadi. Jigarga duo shart emas. Yo, manimcha qilish kerak duo. Men fikrimdan qaytdim, duo qilaman men bilan. Bratishka qara, bormang varataga, tepaga ketiriz. Mana shu точка A, brat. Sanga o'rgatyapti. Точка B. Ketdim. Duoibatga qarshi duoibat qilamiz hozir. Duoibatmi, muoibatmi farqi yo'q. Kim Yubochikmi? Bekmaynismi? Abu Sahiymi? Cho'za Abu Sahiy. Abu Mo'min. Abu Aynisi edi. Abu Sahiy birinchi o'rnda. Har doim urgan itdi. Soqolingizni hurmatingizni gol uring, bra. Udar tepa. Ustoz kalga Davay, bo'l, to'xtang, to'xtang aka, to'xtang. Stop. Yaxshi taklif chiqib qoldi, og'ayni. Ikkitadan ikkita ursiz, sochini hozir borib kalga olamiz. Hozir borib. Davay, davay. Bo'ldi, men 5 shot. Akam boshlari mani qo'limda. E bo'ldi, aka. Yo, sen joningni berib turaver. Va bo'l. Yo, nar. Bu ana bir bitta bor, bitta bor. Bitta bor. Bitta bor. Sizga ham challenge qo'ramizmi? Kal Bo'ladimi sari? Agar men ikkitada ikkita ursam, og'aynimni chochini olib tashlayman. Hozir ikkitada ikkita ursangiz, hozir mana sochib olib tashlayman. Ya bular qiziq emas-da. Ha, bo'pti man. Olasizmi? Ikkita ikkita ursin. Davay, davay. Hozir aka chiqib sirasi. Hech qanaqa atmaska siz. Gol ursa, mana shu ikkita bola sochini olib tashlaydi hozir. Uchta. Bular qiziq emas-da, seniki sochingni olgim keldi. Aka. Ha, soqol o'taymi? Bomdod 5:20. Yana ikkita ursa, ikkita bola sochini oladi. Kaliga olaman. Taktik bilan shunday chiqib. Yag'ara taraf sochini oldi, kelishibdi. Hallardan gapirmanglar. Aytdimi uramaydi. Shuncha sport shungamidi? Voy, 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 voy. Nima qilyapsan? Nimaga unaqa qilyapsan? Ne qanaqa? Meh Pro Max ne bu? Meh Pro Max syomkisi baland. Necha tashing, kal bor-ku. Hozir kalmi shunda? Turganda bo'lardi. Shot hozir 3-3, 4-zadani Varta bilan birga bir. Brazil futbolist bor edi. Gol urgandan keyin o'ynaydi, nima qiladi? Yamal. Ya Yamal emas, Brazil. Kim edi? Hozir gol urasan. Treat me like what Nimaga? Bo'ldi, sinfga tayyor. Alda, alda. Ushlab olishsa penalti so'raymiz. Без шанс. Ne penalti so'ramadik? Ushlab olishdi. Yo'q, o'zi Va ushlab olishdi. ushlab olmadilar. Bitta ko'rish kerak ba. San jinni emasmiz, a? Voy! Lata gol bo'ldi ichida. Javob ichida. Javob ichida. Javob 100% ichida. 100%. Ko'rib, narsa qilishlik uchun men hozir sal nimadir o'ylab topishga harakat qilaman. Sani ham shunaqa. Hamma kontent qilish kerak. Просто gol ursak, nima qizig'i bor? To'g'rimi? Gol urib qo'yamiz bemalol. Biz kontent qilgimiz kelyapti. Ali hozir nimadir qilmoqchi. Shuni nimaligini bilmaydi. O'zi hech nima qilishni bilmaydi. Nimadir qiladi hozir. To'rtinchi zadание tugadi. Shu 4-3. 5 zadание yaxshi ko'radigan bilan aylanib 20 marta aylanamiz bu safar. Tepishni. Sizlar boshlaysizlar. Yo'q, sizlar boshlasizlar. Men zo'r o'ynayman. Don, don, zik, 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 zik. Don, don, zik. Yo'q, yo'q, yo'q. Sananglar. Ha, sari. Ketdi mana. Orqasiga olibdi, ha, urish kerak. Ha, Messi. Aylanmayapti. Qara. Aylandimi? Aylandimi? Lekin ketyaptilar. Ko'pchilik bo'lib ketibdilar. Qo'l pastga. Yana bitta. Yana bitta aylan. Давай, okey, tezroq. Uchyapman, nima? Ketdi. Tez keling, kelish kerak yana. Da, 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 da. Hozir ko'rdinglar, Mehmet yiqildi, buni o'zi uch tugadi. Turib yugurgani o'ziga kelib olib tepdi hisoblanadi. O'shaning uchun hozir necha bo'ldi? Urolmaguncha hozir penalti tepamiz. Hamma ketma-ket tepaveradi. Kim oxiriga borguncha. Hozir nima, hozir urolmaguncha deyishdi, hozir tugadimi shu bilan? Da. Ya, normal, normal. Hozir suyutlik счёт 1-1. Endi trilogiya bo'ladi. Unda mana shu videoni tagida, короче, Sara bilan meni Instagramimni ссылка si turibdi. O'sha yerga o'tasizlar deb bizga подписан bo'lishinglar kerak bo'ladi. Sababi Sara o'zini подписчик lari orasidan o'ziga komanda tanlaydi uchinchi javob uchrashuviga. Men o'zimni подписчик larim orasidan o'zimga komanda tanlayman. Так что ikkalamizga подписка bosib qo'ying. Shunda qarang, siz to'rtta odam, men и to'rtta подписчик. Mana shu zo'rga qilamiz. Yutqizgan Aguero bo'ladi. Ha, yutqizgan Aguero bo'ladi. Trilogiyada ko'rishamiz.